Jazirama issiq paytlarda shuningdek avtomashinalarda harakatlanayotgan payt, ayniqsa uni bir manzilga qo'yib ketganingizdan so'ng ehtiyot choralarini ko'rishingiz kerak. Salon ichidagi harorat bir necha daqiqa ichida misli ko'rilmagan darajada ko'tarilib ketadi va bu ichidagi ba'zi predmetlarning yonishiga olib kelishi mumkin degan xulosalar mutaxassislar tomonidan taqdim etilgan. Lekin UZ Auto Motors avtomashinalarning har jihatdan xavfsiz bo'lishi ustida bosh qotiryapti. Kompaniya Chevrolet Tracker 2023 modelini sinovdan o'tkazyapti. Prototip sifatida ishlab chiqarilgan Chevrolet Tracker 2023 avtomobiliga test drive uchun o'tirdik. Toshkent shahrida ishlab chiqarilgan 1.2 turbo dvigatel bilan ushbu avtomobil jihozlangan. Soatiga 200 km tezlikda yura oladi. Uning ot kuchi esa 132 teng. Biz esa hozir test drive qilib ko'ramiz ushbu mashinani. Shu bugunga qadar Chevrolet Tracker 2023 modeli Xalqaro General Motors kompaniyasining boshqa davlatda ishlab chiqarilgan modeli orqali O'zbekistonga import qilinardi. Biroq mijozlarning talabi inobatga olinib, endilikda bu avtomashina to'liq O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Hozir talab juda ham katta bizda. So'rov, murojaat haliga mijozlar bu avtomobillarni kutayotganligini biz juda kuzatib turibmiz. Eng ko'p qiziqtiradigan tomonlardan bittasi shu avtomobilning tejamkorligi. Hozir 5-6 litr bilan 100 kilometrga yurishi, hozir boshqa bir qo'shimcha yonilg'ilarni qilmasdan o'zidan foydalanishga ham juda katta imkoniyatlar beradi. Chetdan olib kelinadigan Chevrolet Tracker 2023 modellarida 1:1 sig'imdagi dvigatellar o'rnatilgan edi. Mahalliylashtirilgan Chevrolet Tracker 2023 modelida esa poytaxtimizda joylashgan UZ Auto Motors Powertrain'da ishlab chiqarilgan 1:2 turbo dvigatellar o'rnatila boshlangan. Bu esa o'z navbatida yoqilg'i sarfini sezilarli darajada pasaytiradi. Oldingizdan qulay tomonlari, oldida piyodalar yo'lagida yoki bironta oldidan mashina yoki boshqa avtotransport vositasi chiqib borganda o'zi signal beradi, shunaqa haydovchini bir ogohlantiradigan galogrammasi bor. Yana qo'shimchasi tunnelga kirganda, qorong'i joylarga kirganda o'zi avtomatik tarzda oldi svetlari yonadi. Yoqilg'i sarfi 5-6 litr deyilgan, 6 litr ashrasi qutiladi. Juda ham bu tejamkor degani. Yaqin kelajakdan mahalliylashtirilgan ushbu prototip avtoulovni ommaviy ravishda ishlab chiqarishni boshlashlarini markaziy studiyaga mas'ullar xabar berishdi. Asror Ergashev, Jasur To'lqinov, Sardor Mamurov, Markaziy studiya.